Assalomu alaykum, Mirzo kanali hamda Shinel kanali. Akalar, navbatdagi mijozimiz Shinel 400 Qo'shbo'lan zavodga men tarif akamiz прямой bankning oldiga olib kelib mashinasini chiroyli narxlarda bonuslari bilan har doimgi akalar polik video registrator akalar nima kerak bo'lsa hamma qulaylik komfortlar yaratib beramiz. Полный benzinlar bonuslar har doimgidek. Shinel Sirdaryo birinchilardan aktiv yondirib berasiz akalar mana. Guliston shaharga kelib joyida akamizga bankning o'zi naqd to'lov turli asosida yangi shaharga olib ketdi akalarimiz yurishni xohlamadi. Akam o'zi ham 3 yildan beri Rossiyada ekan. Kim shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan mana chiroyli narxlarda bonuslari bilan aynan shaxsan o'zim Mirzo yoki Shinel kanaliga obuna bo'lib qo'yganlarga alohida bonus ham chiqarib beramiz. Hammaga rahmat, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Albatta, Guliston shahridan joyida benzinlarni quyib beryapsiz akamizga chiroyli bonuslarni, rossiyskiy benzinlarni. Yana so'z isbot bilan bo'lishi kerak. Bizlarda quyib beramiz. Guliston shahrining o'ziga kelib mashinani topshirib akamizga har doimgi Shinel Sirdaryo Mirzo birinchilardan bo'lib bonuslarini qilib beramiz akalar bizlar. Elgincha ketib boryapti akalar. Chiroyli narxlarga o'zimizga murojaat qilaverasizlar. Shaxsan o'zim Mirzo Joydar qilib beraman aka. Hammaga rahmat. Obuna bo'lish esdan chiqmasin.